أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Assalomu alaykum muhtaram birodarlar, barchangizga Allohning marhamati va ofiyati bo'lsin. Hammaning ko'ziga chiroyli ko'rinish duo berdi ushbu. Bismillahirrohmanirrohim. Allohumma irham Abu Bakrin va Umara va Uthmana va Aliya val Hasana val Husayna va Hamzata val Abbasa ridwanullahi alayhim ajma'in. وعلى كافة من آمن بالكتاب المبين وعلى من تبعهم وأحبهم إلى يوم الدين واحشرنا معهم في زمرة الصالحين. Bu duoni xalqning ko'zida ulug' bo'lish niyatida o'qigan kishi hammaning ko'ziga haybatli, salobatli bo'lib ko'rinadi. Biror ulug' inson huzuriga borishda 3 marotaba o'qib, qo'liga dam solib, yuziga surib borsa, yaxshi muomala ko'radi. Ziyovuddin Kumushxonaviy bu duoni o'z asarlarida keltirgan.